Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilarimiz. Juda ko'pchilik do'konimizning lokatsiyasini so'ragandi. Sizlar uchun do'konimizning lokatsiyasini jonli navigator bo'lib ko'rsatib bermoqchimiz. Turganinglardek, Bek Baraka главный darvozasi, shu yerga kelib, ikkita darvozasi bor. O'ngga и chapga. O'ng tarafga yuramiz, bu tarafga. O'ng tarafdan to'g'riga qarab ketaverasizlar. Ketdik, ketdik, ketdik. Mana ikki tarafi ham ko'rib turganinglardek, oyoq kiyim. Bunaqa. Mana oxirgi qatorga keldinglar. Sizlarga ориентир mana shunaqangi telefon uchun чехол lar bor. Mana shu yerdan kirib ketaverasizlar. Mana chapga qaylamasdan, faqat to'g'riga. Ha, to'g'riga ketaverasizlar. Hech qanaqa qayiladigan joy yo'q. Milliy magazinni plakati bor. Yana shu to'g'riga qarab ketaveramiz. Mana to'g'riga, faqat to'g'riga. Mana оптом женский kiyimlar bor. Foodie bor mana to'g'rimizda. Oxirgi qator. 8 minglik do'kon. Ko'rib turganinglardek, to'g'ringlarda 774 bizani do'kon. Xullas kalom, qizlarjonlar, hech qayerga qayrilmasdan to'g'ri 11-qatordan oxirgi qator.